Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videorolikda proteinni qachon ichish maqsadga muvofiq yoki protein qay vaqt ichilsa foydasi ko'proq bo'lishi to'g'risida bo'ladi. Videorolikni ko'rishdan avval kanalga obuna bo'lishni unutmang va keyingi videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Demak, boshladik. Proteinlarning turiga qarab 3 mahal ichish foydalidir. Mashg'ulotdan keyin, ertalab va kechqurun va uchinchisi ovqatlanish oralig'ida qabul qilish maqsadga muvofiqdir. Proteinni qabul qilishning eng muhim vaqti bu mashg'ulotdan so'ng. Negaki, mashg'ulotdan so'ng muskullarda mikroyorug'lar paydo bo'ladi, tana oqsillarga katta ehtiyoj sezadi. Shu sababdan mashg'ulotdan so'ng protein ichish juda muhimdir. Mashg'ulotdan so'ng sirutkali, ya'ni zardobli protein ichish maqsadga muvofiqdir. Negaki, zardobli protein organizmga tez singadigan protein hisoblanadi. Shu sababli sirutkali protein ichish tavsiya etiladi. Kechqurun esa kazeinli protein ichish maqsadga muvofiqdir. Negaki, kazeinli protein organizmda sekin hazm bo'ladigan protein hisoblanadi. Shu sababdan uyquga ketishdan avval ichilsa, foydasi ko'proq bo'ladi. Ertalab uyqudan uyg'onganda esa sirutkali protein ichish foydalidir. Negaki, inson uyqudan uyg'onganda oshqozoni bo'sh holda bo'ladi va organizm oqsilga muhtoj bo'ladi. Shu vaqtda tez hazm bo'ladigan sirutkali protein ayni muddaodir. Agar siz mazkur proteinlar haqida ma'lumotga ega bo'lmasangiz, avvalgi videoroliklarimizda ushbu proteinlar haqida ma'lumotlar berib o'tganmiz. Albatta, bu ma'lumotlarni ko'ring. Ushbu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va o'z do'stlaringizga ham ulashing. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.